Hammaga assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, charchamayapsizlarmi? Sizlar bilan Avtoinfo.uz kanalida ko'rishib turganimdan xursandman do'stlar. Bugun sizlarga bir kichkina lifehack videorolik tayyorladim. Bu ko'pchilik avtomobilchilarni qiynab keladigan o'sha skripyachiy dvorniklar haqida. Skripyachiy dvornik nimaligini bilmaysizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. Mana do'stlar, sizlarga skripyachiy dvornik nimaligini bilmaganlar uchun ko'rsataman. Mana shuni do'stlar, skripyachiy dvornik deydi. Kimni dvornigi shunaqa tarzda ishlasa va buni qanday oldini olishni sizlarga o'rgataman do'stlar. Agar siz dvorniklaringizda 2-3 oy oldin sotib olgan bo'lsangiz, ularni tashlab olishga shoshilmang. Ularni yana ishlaydigan holatga keltirsa bo'ladi do'stlar. Nima sababdan dvorniklar shunaqa skripyat qiladi? Birinchisi do'stlar, loboy oynamiz polirovkaga muhtoj bo'lib qoladi. Ya'ni ustidagi silliq sloyi yirilib ketgan natijasida dvorniklar shunaqa ovoz chiqaradi. Ikkinchi sabab, mana bu pastda hozir sizlarga ko'rsataman. Mana shu yerda mana ko'rinayotgan bo'lsa, mana xutulka deydi. Mana shu xutulkamiz bo'shab qolsa, mana shu xutulkalarimiz bo'shab qolsa, dvornik mana bu dvorniklar o'ynab, mana bo'shashib, mana luft paydo bo'ladi pastda. O'shani hisobiga dvorniklar shunaqa yomon ovoz chiqaradi. Bu ikkinchi sababi edi do'stlar. Uchinchi sababi esa dvorniklarimiz zavodskoy brak bo'ladi. To'rtinchisi esa do'stlar, dvorniklarimizni qo'yayotganda xatolikka yo'l qo'yamiz. Ya'ni o'sha dvorniklarimiz qo'yganda dvornigimiz pastda e'tibor bergan bo'lsalaringiz, hozir sizlarga qo'limdan kelgancha harakat qilaman ko'rsatishga. Mana dvornikni mana shu holatda to'xtatib olamiz. Mana dvornikni pastida mana shu uzunasiga ana shunaqasi rezin ketgan bo'ladi. Ana shu rezinimizni noto'g'ri qo'yish. Ya'ni mana e'tibor beringlar. Bu rezinimiz bu tomonga, mana bu tomonga qarab qiyshayib turibdi. Bunisi esa bu tomonga qarab qiyshayib turibdi. Pastki qismlari bu tomonga qarab qiyshaygan ozroq joylari. Bu dvornigimizni noto'g'ri holatini bildiradi va uni oldini olishga sizlarga yordam beraman. Buning uchun do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, dvornigimizni ozgina ko'tarib ko'ramiz. Ko'tarib qo'yamiz. Ya'ni pastdagi rezinkasi yana o'sha holatiga kelib turadimi yoki boshqa tomonga qayrilib ketadimi? Keyin agar boshqa tomonga qayrilmay o'sha holatga qaytib tushsa do'stlar, ya'ni bu mana bu qo'l deydi. Qo'limizni ozgina ambur bilan olib, mana bu tomonlarni qarama-qarshi tomonga ozroq qayramiz yoki dvornikni hozir mana bu qismini yechib olamiz. Hozir yechib olay. Mana dvornikimizni qo'lidan yechib oldik. Mana bu qismi mana noto'g'ri qo'yilishi evaziga dvornikimiz shunaqa ovoz chiqaradi. Hozir buni aylantirib bunaqasiga qo'yamiz. Dvornikimiz o'z holatiga qaytadi. Agar qaytmasa, значит dvornikimiz zavodskoy brak bo'ladi. Uni tashab o'rniga yangisini olishga to'g'ri keladi. Mana do'stlar, ana endi ishlatib ko'ramiz. Qani dvornigimiz o'sha biz qilgan dvornigimizga qilgan uslub foyda berdimi, yo'qmi? Mana do'stlar, o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Dvornikni almashtirganimda o'sha dvornikni faqat o'sha aylantirib boshqacha tomonni qilib qo'ydim. Quruq oynada do'stlar, mana ovozsiz xuddi yangidek ishlayapti. Endi suv sepib ko'ramiz. Mana artganda ham mana do'stlar, sizlarga dvorniklar to'g'risida qisqacha bergan ma'lumotim foyda bergan bo'lsa xursandman do'stlar. Video yoqqan bo'lsa like bosing, yoqmagan bo'lsa dislike bosing, kommentariyada o'z fikrlaringizni bildiring. Qo'ldan kelgancha bundan keyingi videoroliklarni qiziqarli qilishga harakat qilaman do'stlar. Kanalimni kuzatib boring, xayr salomat bo'ling. E'tibor uchun rahmat kattakon hammaga.